Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. Parverdigar-ı alemge bi'adet ve bi'had hamdu sanalar bölsün kim? Ana elhamdülillah bugünkü keçede 10. Ramazan keçesinde karakamız hazır. 10 para mükemmel Kur'an'ını tilavat kılıp verdiler. Tavba suresi örtesi de 10. para tügeydi. Kuda haklese bu rekaatten Bismillahirrahmanirrahim deyip 11. paranı kuda haklese başlayımız. Hazır ki Tavba suresi de tilavat kılıngan ayetlerde 71. ayette Allah Ta'ala mümin musulmanlarının sıfatlarını beyan kıladı. El-mu'minun vel-mu'minun el-mu'minun vel-mu'minat بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر مؤمن مسلمانlar birbirine yaqindirlar mu'min musulmonlar bir-birlariga yaqin bir-birlariga qondosh bir-birlariga qarindosh ularni yaqinliklarini eng ilk sifatlaridan ular amru ma'ruf qiladilar va nahi munkar qiladilar ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna anil munkar Nima yaxshilik bor, ular bir-birlarini shunga chorlaydilar va nima yomonlik bor, mana shundan bir-birlarini qaytaradilar. Demak, birinchi qilinadigan mu'min musulmonning sifati bir-biriga yaqinligini, bir-biriga jondosh, qondosh birodarligini birinchi sifatlardan ular bir-birlariga amru ma'ruf, bir-birlariga nahi munkar qiladilar. Demak, mu'min musulmonlar mana shu holatda Amru ma'ruf nahi munkar nima degani? Yaxshilikka chorlash nima degani? Yaxshilikka chorlash har bir yaxshi narsaga, savobli narsaga, o'ziga ravo ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'rishlik. Birodariga ravo ko'rgan ulug' narsalardan bittasi poklik. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilar. Poklik iymonning yarmidir. At-tuhru shatrul iymon. Poklik iymonni yarmidir. Payg'ambarimiz poklikni iymon bilan bog'layaptilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda Moida surasida Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ilas solati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marofiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn deb marhamat qiladi. Ey mu'min musulmonlar, namoz o'qimoqchi bo'lsangizlar, tahorat olinglar. Namoz o'qimoqchi bo'lsangizlar, Tahorat olinglar, yuzlaringizni yuvinglar, qo'llaringizni tirsaklar bilan qo'shib yuvinglar, boshlaringizga mas tortinglar, oyoqlaringizni yuvinglar. Bu tahoratning farzlari. Chor kitob musannifi nima dedilar? Ey musalli, biyo tahorat kun, xonai dini xud imorat kun, chun biyo ey tahoratat zohir, botinat niz oyat tohir. Ey musalli, ey namozxon, Namozdan oldin yaxshilab tahorat qilgin. O'zingni diningni imoratini obod qilgin. Ani endi tahorat bilan tashqi a'zolaring pokiza bo'ldimi, qalb imoratini ham pokiza qilib namoz o'qingin deb aytadilar. Demak, tahorat namozni farzlardan ekan. Qanday tahorat qilamiz? Tahorat qilishda avval mustahab qilinadi. Mustahab deyiladi. Istinjo deyiladi. U ham bo'lsa, hojatxonaga kirgan odam hojatini ravo qilib bo'lganidan keyin qog'oz bilanmi, kesak bilanmi, latta bilanmi poklanganidan keyin qaysi tarafdan axlat ketgan bo'lsa, o'shani yuvadi. Qaysi tarafdan axlat ketgan bo'lsa, masalan, peshob qildi. Yaxshilab tozalandi, artindi, qog'oz bilan, latta bilan, kesak bilan artib oldi. Undan keyin o'sha baul qilgan, peshob qilgan uchini yuvadi. Hammasini emas, faqat uchini yuvadi, tamom. Agar najosat tarqalgan bo'lsa, o'sha najosat tarqalgan joyini yuvadi. Aks holda o'sha old qismini yuvsa yetarli. Lekin hojatni qazo qilib Peshob qilgandan keyin, baul qilgandan keyin odam ozgina o'tirishi kerak. Toyinki uni oxirgi qatlarlari, tomchilari tomsin. Undan keyin o'sha suv keladigan kanal yo'lni siylash kerak.
yo'ldagi nimalar najosat chiqsin. Ilojisi bo'lsa bir turib o'tiradi, yo'taladi. Ko'sha sidik yo'li nima qilsin? Bo'shalsin. Ana undan keyin poklanadi, ozgina yuvadi. Xalos, old qismini yuvadi. Albatta mu'min musulmon hojat ravo qilishda o'tiradi. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? La yabulanna ahadukum qoima. Hech biringiz tik turib hojatini ravo qilmasin. Boshqa bir rivoyatda payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Eshakka o'xshab tik turib hojat ravo qilmanglar. Payg'ambar alayhissalom eng yomon hayvonga o'xshayaptilar. Nima uchun? Yomon narsa bo'lganligi uchun. Rahmatlik bobolarimiz, bobojonlarimiz aytardilar. Bolsheviklardan bizga qolgan narsa tik turib ovqatlanish deb aytardilar va sigaret chekish deb aytardilar. Ya'ni bizni odatimiz emas bu, bizni millatni odati emas bu, mu'min musulmonni ish emas bu. Mu'min musulmon baul qiladimi? Katta hojatga o'tiradimi? O'tiradi. Keyin mabodo katta hojatini qazo qilsa, katta hojatini qazo qilganda ham o'sha joyini, hojat joyini yaxshilab artadi, keyin yuvadi. Yuvishda ham qaysi joydan axlat chiqqan bo'lsa, o'sha joygina yuviladi. Hammasini suv bilan yuvib tashlamaydi. Oldan axlat kelsa, oldini, orqadan bo'lsa, orqasini yuvadi, tamom. Mabodo o'sirsa, yuvmaydi, tozalamaydi. Mabodo tahorati sindi, uxlab qoldi, tishidan qon chiqdi va hokazo, tahorati sindi, lekin hojatxonaga borgani yo'q. Demak, istinjo ham qilmaydi, mustahab ham qilmaydi. Qo'l yuzini, oyog'ini yuvadi, tamom. Ba'zida yoshlardan eshitib qolamiz, shamollashni yoki mustahab qilganlarda suvni shapillatib ko'p ishlatishlarini. Bu sunnat emas. Sunnat qayerdan axlat ketsa, o'sha joyinigina yuvish va artinish, quritish. Ana undan keyin hojatxonadan chiqqandan keyin qo'lni yuvadi, ikki qo'lni yaxshilab yuvadi. Nimalar bilan? Bilaklari bilan qo'shib. Undan keyin og'zini yuvadi, o'ng qo'liga suv oladi, og'zini chayiydi. Ro'zador bo'lsa g'arg'ara qilmaydi, ro'zasiz bo'lsa g'arg'ara qiladi. 3 marta og'zini yuvadi. Undan keyin o'ng qo'li bilan suv olib, 3 marta burniga tortadi va chap qo'li bilan nima qiladi? Qoqadi, chap qo'li bilan tozalaydi. Ana endi mana shu yerda bitta nozik masala bor. Bu din, poklik dini. O'z navbatida yuqori ma'naviyat, yuqori ma'rifat boshqalarini onglarini, shuurlarini, boshqalarini, tabiatlarini rioya qilgan din bu. Yakka o'zimiz tahorat qilayotgan bo'lsak bemalol. Ammo jamoat oldiga tahorat qilayotgan bo'lsak, xususan g'arg'ara qilishdi. Bo'g'izlangan qo'ydek g'arg'ara qiladi ba'zilar. Ya unaqa emas. G'arg'ara qilinadi, og'iz chayqaladi, tamom. Undan keyin burun qoqishda, burunni tozalashda. Ba'zilar hay hay demasangiz, shu qoqadi. Bunaqa emas. Shu burunga suv olindimi? O'sha suv chiqariladi, tamom. Uni bir tarafini bosib, ikkinchi tarafini chiqarib, ikkinchi tarafini kompressor bilan unaqa tozalash kerak emas-ku. Mana shuning uchun xususan yonimizda odam bo'lsa, yonimizda birov tahorat qilayotgan bo'lsa, albatta uni tabiatini rioya qilish kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom shunday tahorat qilardilar. Yondagi odamlari hech aziyat tortmasdi. Mana shuning uchun keyin 3 marta burun yuviladi. Undan keyin o'ng qo'lga suv olib, yuz yaxshilab yuviladi. Soch ungan joydan to iyakning pastigacha, quloqning bu yumshog'idan to quloqning bu yumshog'igacha. Yaxshilab yuz 3 marta yuviladi. Agar soqol bo'lsa, barmoq yuritib xilol qilinadi. Soqol baland bo'lsa, masalan, shunday qilinadi. Past bo'lsa, endi suv o'zi kiradi. Undan keyin o'ng qo'l tirsagi bilan qo'shib yuviladi. Chap qo'l ham tirsagi bilan qo'shib yuviladi. Undan keyin boshga mas tortiladi. Ikki qo'l namlanadi, boshga mas tortiladi. Oldindan orqaga qarab, orqadan keyin oldinga qarab qo'llar keladi-yu,
ko'rsatkich barmoqlari va bosh barmog'i bilan quloqni tozalaydi. Qo'lining orqasi bilan bo'yniga mas tortadi. Undan keyin oyog'iga mahsi bo'lmasa, o'ng oyog'ini to'pig'i bilan qo'shib, chap oyog'ini to'pig'i bilan qo'shib yuvadi. Ana shu bilan tahorat bo'ladi. Ana shunday tahorat qilsa, ana undan keyin namoz o'qiydi, namozga kirsa bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar kim? La yaqbalullohu salata mri'in muhdathin hatta yatawadda. Tahoratsiz odam to tahorat olmagunicha uning namozi qabul bo'lmaydi dedilar. Erkaklarning tahorati ham shunday, ayollarning ham tahorati xuddi shunday. Mana shunday tahorat qiladi. Bundan boshqacha tahorat yo'q. Tahoratni nima narsalar buzadi? Tahoratni buzadigan narsalar, ba'zi chiqadigan narsalar tahoratni buzadi. Masalan, hojat ravo qilsa, hojatxonaga qon chiqsa, yering chiqsa biron joydan, burnidan qon kelsa, masalan, qulog'idan yering kelsa, tahorat buziladi. Va uxlab qolsa, namozda kulsa, kulgisini yonidagi odam eshitsa, mana shu holatlarda tahorat sinadi, qaytib tahorat qilishligi kerak. Aytganimizdek, agar hojatga o'tirgan bo'lsa, hojat chiqqan azon yuvadi, hojatga o'tirmagan bo'lsa, bemalol qo'l, yuz, oyog'ini yuvadi-yu, tahorat inshaalloh qilaveradi. Mana bu tahorat. Mana bu dinning ustuni. Namoz qabul bo'lishligi shuni ustiga turadi. Alloh taolo farz qilgan ibodatlardan bittasi shu. Bu iymonning yarmi. Mu'min musulmonning simosi shu. Mu'min musulmon tahorat bilan yuradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Abu Hurayraga nima dedilar? Ya Abu Hurayra, sami'tu khashkhashatan alayka fil janna. Ey Abu Hurayra, seni kovushlaringni shippillashini jannatda eshitdim. Qaysi amaling bilan bunga erishding? Ya Rasululloh, laysa indi kasratu salatin wala siyamin wala nafaqa, walakinnani ma ahdathtu illa tawaddatu وَمَا تَوَضَّعْتُ إِلَّا صَلَّيْتُ رَكْعَتَيْنِ. Ya Rasulullah, namazım ham oddiy, ro'zam ham shunday, sadaqam ham shunday, lekin men betahorat yurmayman. Tahorat mabodo sinib qoldimi, tahorat qilaman. Tahoratdan keyin 2 rakat shukronai vuzu ham o'qiyman. Haqqi tahoratni shukronasini o'qiyman deb aytganlarida hada va hada dedilar payg'ambar alayhisalom. Mana shu narsa seni jannatga qildi deb Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu ga aytdilar. Azizlar, bu tahorat bu dinni zaruratlardan bittasi. Buni har bir mu'min musulmon bilishi kerak, anglashi kerak va anglatishi kerak. Ana endi ba'zida ko'ramiz, shohidi bo'lamiz. Yoshlar, maktab bolalari, hatto katta-katta odamlar o'tirib hojat ravo qilishni bilmaydilar. Tik turgan holda hojat ravo qiladilar. Bu narsa harom. Payg'ambar alayhissalotu vassalom muborak hadisida qabrni oldidan o'tib ketayotganlarida qarasalar nima bo'layotgan ekan? Qabrni oldiga kelganda nima qildilar? Qabrni oldiga kelganda Hazrat Rasul akram alayhissalom to'xtadilar. Hazrat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'xtaganlarida sahobalar hayron bo'ldilar. Hazrat Rasul akram sallallohu alayhi vasallam ikkita shoxchani oldilar u qabrlarga suqib qo'ydilar. Bu Buxoriy va Muslimda bor. Qabrlarga suqib qo'yganlardan keyin payg'ambar nima dedilar? Innahuma la yu'azzaban. Bu ikki qabrning egasi qabrdagilar azoblanyapti. De qabrda azoblanyapti, lahati torikda azoblanyapti. Bular gunohi kabira sababli azoblanyapti. Demak, bularni azobga yo'liqtirgan narsa gunohi kabira. Amma ahaduhuma kana la yastanzihu min bawlihi wa amma al-akhar kana yamshi bin-namima. U ikkita gunohi kabira qaysi gunohi kabira? Biri moddiy gunohi kabira, jismoniy gunohi kabira, ikkinchisi ma'naviy gunohi kabira. Har ikkalasi sassiq. Biri siydigidan saqlanmasdi. Ya'ni tik turib inson hojat ravo qilsa albatta sachraydi. Yoki o'tirganda to oxirigacha quritmasa albatta u kiyimini benamoz qiladi. Mana shunaqa beparvo edi. Beparvo edi.
ikkinchisi esa chaqimchilik qilib yurardi. Har ikkalasi, biri ma'naviy ifloslik, ikkinchisi ko'rinadigan ifloslik. Har ikkalasini turi bir xil. Biri siydikni qatra-qatra qilib yursa, ikkinchisi gapni qatra-qatra qilib yuradi. Bir-biridan battar. Payg'ambar alayhisalom aytdilarki, shular gunohi kabira bilan azoblanyapti. Demak, nima uchun Payg'ambar alayhisalom buni aytdilar? Shundan saqlaninglar. Qilmanglar bu ishni. Hojat ravo qilishda ehtiyot bo'linglar, sachramasin. Sachramasin. O'tiringlar. Oyoqlaringizni shimaringlar. Ehtiyot bo'linglar. Hamisha yonlaringizda bir cho'ntaklaringizda tozalaydigan bir kattaroq nima bo'lsin? Bir narsa bo'lsin. Hozirgi kunda alhamdulillah juda oson. Qadimda bobolarimiz oldilarida kesak olib yurardilar. Kesak cho'ntaklarda bo'lardi. Bitta-ikkita kesak albatta. Bobolarimiz masjidga borsalar, Xo'ja Zayniddinga, Tagmon Bofonga borsalar, qishloqdan sumkaga kesak olib ketardilar. Ki o'sha yerlarga mo'min musulmonlarga deb. Hozir alhamdulillah Allohning fazli bilan turli xil narsalar borki, juda oson. Mana shunga inshaalloh diqqat qilishimiz kerak. Keyingi masala. Ana endi biz tahoratni kimga o'rgatdik? Nechta odamga biz tahorat qilishni o'rgatdik? Nechta odamga? Alhamdulillah yoshimiz falon yoshga yetdi. Nechta odamni oldimga olib, birodar, o'g'lim, bolam, qo'l ostimda ishlaydigan odam, bir tahorat qilib senga ko'rsatay. Bir amakijon tahorat qilaylik, bir aka-uka tahorat qilaylik, birta tahorat qilay, men tahoratni senga ko'rsatay. Yo uchta bolachani qo'yib, qaysi birlaringiz zo'r tahorat qilsangizlar, o'shanga 1000 so'm beraman. 1000 so'm, 1000 so'm beraman. Uchchalasi ham tahorat qildi. Uchchalaringizdan birinchi o'rin 3000 so'm. Alloh taolo 3000 so'mga jannatni nasib qilsa, ajab emas. Ittaqunna rawalau bi shiqqi tamra dedilar payg'ambar alayhisalom. Xurmoni yarmini berib bo'lsa ham jannatga kiringlar. Do'zaxdan o'zlaringizni asringlar. Xurmo o'zi qancha? Shuni yarmini. 3000 so'm o'zi qancha? Ana shu 3000 so'mni berib jannatiy bo'lishish gap emas. Birodarlar, shuning uchun amru ma'rufni avvalda Tavba surasini qorakam tilovat qildilar aytdik. Al mu'minuna val mu'minat ba'zuhum awliya'u ba'z. Mu'min va mu'minalar bir-birlaridandirlar. Bir odam bular, hammamiz bir odammiz. Ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar. Amru ma'ruf qiladilar. Nahi munkar qiladilar. Amru ma'ruf tahoratni o'rgatish, nahi munkar betahoratlikdan saqlash. Oila a'zolarimiz hammasi tahoratni biladimi yo'qmi? O'g'il qizlarimiz. Doirani kattaroq olaylik. Jiyanlarimiz, amakilarimiz, tog'alarimiz, xolalarimiz, ammalarimiz, qo'ni qo'shnimiz, qo'l ostidagilarimiz hammasi tahoratni biladimi yo'qmi? Mana shunga biz mas'ulmiz. Biz siz mas'ulmiz. Alloh taolo bizni sizni bu yerga keltirdi, bejiz emas, behikmat emas, bemas'uliyat emas. Shu mas'uliyatni biz bo'ynimizga oldik, shuni inshaalloh yetkazmog'imiz darkor. Alloh subhanahu va taolo mana shu mas'uliyatlarni ado etishga o'zi kuch-quvvat bersin, o'zi madad bersin. Har kuni 2 taga, 3 taga, 5 taga tahoratni o'rgatishni Alloh taolo nasib muyassar aylasin. Tahoratxonalar qurishni nasib aylasin. Ko'chalarimizda, shaharlarimizda to'g'ri tahorat oladigan joy yo'q. To'g'ri tahorat oladigan joy yo'q. Lekin ajrining kattasi o'shanda payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Ma zuyya amalun wudi'a fi hammam. Tahorat xona yasash uchun, tahorat xona qurish uchun sarflangan mol zoyi ketmab dedilar. Korxonamiz bor. Va hokazo tahorat xonani zo'r qilib qo'yaylik. Sharoitni zo'r qilib qo'yaylik. Inshaalloh undan keyin odamlar tahorat qiladi. Pokiza bo'ladi. Ey musalli, biyo tahorat kun. Xonai dini xud imorat kun. Chun biyo ey tahoratat zohir botinadir niz oyat tohir. Alloh taolo ham a'zolarimizni ham qalblarimizni pokiza va tohir aylasin. Amin va rabbul alamin.